Nima qilsa bo'ladi, nima qilsa bo'ladi? Bu birinchi nomer olish kerakmi yoki bo'lmasa gaz ballon qo'yish kerak? Albatta, gaz ballon qo'yish kerak, keyin nomer olaversa ham bo'ladi. Yana bitta Damasimiz bitdi. Endi buyog'ini такой sekin форточка larni ochib ko'rsatamiz sizlarga. Xuddi o'sha аккуратный, chiroyli joylashgan. Tinnu, hech qanaqa ortiqcha detallarsiz. Orqalari усиленный qilib zavod bo'lishini eshityapsizlar. С пол оборота. Orqalarini ko'rsatib o'tamiz. Orqalarida такой ballonlarimiz yerda joylashgan. Bir tekisda, bitta уровень da turibdi. Ko'rasizlarmi? Специально yaxshi полоса lardan ishlatganmiz, ertaga zanglab chirib uzilib ketmaydigan полоса lardan qo'yilgan. Чтобы ertaga bizadan ketgandan keyin bemalol 15 yilni so'rab, o'sha 15 yilni xizmat qilib bersa yoki bo'lmasa bir 30 yilga o'tib ketib qolsa ham bo'laveradi. Ballonni o'zini faqat almashtirib yuraversa. Sog' bo'linglar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Megastar Chirchiq.